Endi bundan buyon yosh bolalarga mana shu uncha davom bersalar ham maza qilib o'ynab o'tiradi. Xullas xususiyatlar juda ko'p ekan. Xullas funksiyalari mana aylanishlari, o'tirib turishlari, yogalari, xullas hamma yo'q bor. Mana ketdi. Oh, esnashini qaraylik, esnashini. Endi mana hozir mana shu kuchli vazifalardan bor. Xullas. Avvalambor assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Charchamasdan. U nima xususiyatlari bor aka bu endi itimizni? Xo'p, buni birinchi vazifasi ahrani bo'ladi. Hop, hop. Asli, buni asli Xitoy armiyasida ishlatiladi. Aha. Ko'rganlar bor, streamer bor, iShowSpeed. O'sha ustiga ognemyotlar qo'ygan, pulemyotlar qo'ysanglar bo'ladi ustiga. O'zi birinchi vazifasi Xitoy armiyasi. Ikkinchi vazifasi ahrani. Aha. Bizada kak PR, kak ahrani ishlatiladi. Aha. Bizadan sotib olgan kompaniyalar buni ko'chaga olib chiqib, logotip urib, chiroyli qilib, kak PR kompaniya qilib ishlatishadi. Ha, buni. Ha, ha. Qishloq xo'jaligida bo'lsa, kak ahrani ishlatsa bo'ladi. Mollarni holidan xabar olish, ko'rish. Bemalol. Da, kameralari bor, lidar datchiklari bor, suvga chidamli. Ancha-muncha baxvat narsa. Aka, eng qizig'i o'q otadi dedingiz, shu rostmi? Rost. O'q otadi. Ya'ni 02 qilib ishlatsa ham bo'ladi, tayyor turibdi. O'zida yo'q, yo'q, o'zida yo'q, bu versiyasida yo'q. O'zbekistonga kirmaydi. Ustiga mana joyi yechilgandan keyin ustiga pulemyot o'rnatsa bo'ladi buni. Ognemyot pulemyot o'rnatsa bo'ladi. Internetga ursanglar videolarini ko'rasizlar. Yugursa odamdagi 8 km soatiga. Odamni yuguraveradi mana shu yugursa. Odamni yuguradi. Zo'r. Buni endi toki, masalan, bitta zaryadkada qancha yuradi? Xo'p, oddiy akkumulyator 2 soat, usilinisi 5 soat. Xohlasanglar bir 4 ta 5 ta batareya sotib olib almashtirib 24 soat ishlatsanglar ham bo'ladi. Ha, buni bemalol. Sal hozir 10 ga ketib qolyapti, 50 pulda ezilib qolyapti. Xo'p, eng qizig'i pultdan boshlasa bo'ladi. Sal ashuni avtodan nima qochiring, kamerani yaxshi ko'rinyaptimi? Pultda bemalol hamma funksiyalar bo'ladi, boshqasa bo'ladi. Buni qarang, sotiladimi? Sotiladi. Xo'p, shuni shunda olib, Instagramga kirsanglar, Hightech Robotics, bizada faqat kuchu emas, bu kuchuni biz akak pokazatel olib yuramiz. Odamsimon gumanoidlar bor. Aha. Tesla chiqaryapti. Optimus Gen 2, o'shani ham olib kelamiz. Aha. Elon Musk ishlagan chiplar bor, spinnoy mozga o'rnatsanglar, telefoningizdan ko'z bilan boshqarsanglar bo'ladi. O'shunaqa chiplardan gumanoid, ofitsiant robotlar, barmen robotlar, high-tech robotlar bilan nima bo'lsa, o'sha narsani olib kelib sotamiz. Bemalol. Da. Xo'p, yogalari ham yo'q ishlaganda bu programmalari. Mana qisa sakraydi. Mana ko'proq oling aka. Bizaga shunda direct-ga yozsanglar, biz sizlarni bitta meditsinskiy ko'rikdan o'tkazamiz. Ko'rikdan o'tganingizdan keyin Tesla kompaniyasi aloqaga chiqib, chipni olib kelib o'rnatamiz. Xudo xolasa. Da. Buni og'irligi qancha? Mayli ko'tarib ko'rsam. Bitta odam ko'tara oladimi? Ko'taradi. Men qaylaman, bitta ko'tarib ko'ryapman. 20 kilo. Uyda eng qizig'i it boqmoqchi bo'lganlar, yo'qsa mishiq boqmoqchi bo'lganlar, boqaverasizlar. Ovqat yemaydi, axlat-paxlat qilmaydi, faqat tok yeydi xolos. Shunaqa. Limitga tushmasanglar bo'ldi, tok limitiga tushmasanglar bo'ldi. 3300 dan boshlanadi. 3300 dan boshlanar ekan, xo'p, dastlabki qilib berasiz. Lubo joyga O'zbekiston bo'lib dastlab. Aka, telefon raqamingizni ayting. 88455788888. Xo'p, 88455788888. Bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar, mana akamizga murojaat qilsalaring, robotlar sotilar ekan. Faqat bu emas, dron, mana shu so'rashyapti, tepadan narsa sepishga nima kerak bo'lsa. Ofitsiantmi, suv tarqatishga, ofisingizga robot kerakmi, kutib olishga konsultant robot kerakmi, zerikib o'tiribsizlarmi, gaplashgani robot kerakmi? Hammasi bor. Hozir uni katta nima ham sizlarkimi, dron ham eshitadi. Yo'q, dron bizaniki. Ularki bo'lsa. Xullas akalar, bemalol akamizga murojaat qilaverasizlar, xohlagan narsalaring bor ekan, sizlar izlagan narsa bor ekan, mana bizning kanalda. O'shancha doim aytaman. O'nta tarafda qizil pastasi tugmachasi bor. Bosib qo'ysangiz, ishlab chiqarish bizneslar birinchilardan ko'rib olasiz. Shu joyiga akamizning nomidan chiqsanglar 5% skidka qilib. Gazini bosdan chiqdim desalaring, gazini bos YouTube, Instagram hamma yoqda bormiz. Bemalol chiqaveringlar, biznesingizni eng qizig'i biznesingizni rivojlantirmoqchimisizlar. Bizning kanalga shunday murojaat qilsangiz, uni ham reklama qilib beramiz, akalar. Gazini bosdi, nomerading birinchi o'rinda. Like bosib qo'ysangizdan chiqmasin. Mana, qaranglar, mana. Sog' bo'lasizlar.